biz turkiyada istiqomat qiluvchi islomiy jinbish hizbining bir qator taniqli odamlari bilan bu xususida suhbat qildik ularning hammasi ham bir fikrda emas ba'zi bir ishonchli manbalar shu islomiy jinbish ayniqsa moshol do'stimga yaqin bo'lgan manbalar bu xabarni keskin rad etib chiqdi go'yoki jimbish hizbining besh taniqli qo'mondoni turkiyadan deport qilinadi degan mish mishlarni lekin ba'zi bir ishonchli manbalar mana bunday mushkullar borligini tan olib va bu mushkullar tezlikda hal bo'lishi mumkin degan fikrni bildirdi lekin u bu mushkullar tezlikda hal bo'lmasa va kelajagi yomon bo'lishi va bir tedod odamlarning hayoti agar ular deylik deport qilingandek qilingandek bol, bo'lsa xatarga tushishi bilan ogohlantirdi lekin bular qaysi darajali odamlar va qaysi darajali junbishning e, a'zolari bo'lgani haqida hech narsa aytmadi bundan oldin ham o'zini e, islomiy jinbish hizbi so'zchisi deb tanishtirayotgan bashir ahmat tayanch bu xususda munosabat bildirib bu xabarni e, rad etgan edi lekin mushkulotlar va qiyinchiliklar bor va buning hali uchun jinbish e, hizbi rahbari e, marshol abdurashid do'stim va boshqa odamlar jiddiy sa'y harakat qilayotganini aytgandi ayni holda e, islomiy jinbi shizbi va turkiya bilan aloqalari yaxshi bo'lganini tilga oldi va bu xabar ham e, ijtimoiy tarmoqlarda jiddiy munosabatlarga sabab bo'lib kelmoqda albattaki tolibon hokimiyatga kelganidan keyin mana e, islomiy jinbi shizbining taniqli e, a'zolari shuningdek e, bundan oldinki urdu va pulis safida faoliyat olib borgan jumbushning muhim odamlari qo'shni e, o'zbekiston eron va pokiston shuningdek e, turkiyaga qochib ketishdi ularning e, bir tedodlari sayohat viza bilan borgan bo'lsa bir te'dodlari esa qochoq yo'llar bilan o'zlarini turkiyaga ye yetishtirdi lekin ular bundan oldin ham shunday muammolarga duch kelgandi o'tgan yili e, o'nlabcha shu jumbishning taniqli odamlari keyin moshol abdurashid do'sti vositachiligi bilan bu masala hal bo'lgani aytildi